Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Kanalimizga yana bir bor xush kelibsizlar. Bugun sizlarga men har doim farzandlarim bilan sevib iste'mol qiladigan, juda ham tez va oson tayyor bo'ladigan karamli salatni qilib ko'rsatmoqchiman. Buning uchun bizga hech narsa kerak emas, faqatgina karam va ko'katlar va ozgina qatiq bo'lsa bas. Shu bilan salatimiz tayyor bo'ladi. Bu juda ham yengil hazm bo'ladigan, vitaminga boy va bolalar ham menimcha sevib iste'mol qiladigan salat deb o'ylayman. Chunki meni 4 farzandim ham hammalari maza qilib yeyishadi, juda ham yaxshi ko'rishadi bu salatni. Buning uchun hech qanaqangi marinovka ham kerak emas. Shunday to'g'raysiz, shunday aralashtirasiz va tez darrov tayyor bo'ladi. Men karamni mana shunday ingichka somoncha qilib to'g'rab olishni yaxshi ko'raman. Karam tanlayotganda e'tibor qilishlaringizni xohlardim. Qattiq va og'irroq karam bo'lsa, o'shanda karam shirin, suvlik shirin bo'ladi. Agar karam oralarimdagi barglarning oralari havolik, shishib turgan, yengil bo'lsa, men unday karam olmayman. Juda ham zarur bo'lgan taqdirda ham o'sha karamni olmaslikka harakat qilaman. Agar qattiq, og'ir karam uchrasa, albatta uni o'shanday karamdan olishga harakat qilaman. Va karamni, ko'katlarni mana to'g'rab oldim. E'tibor qilgan bo'lsalaringiz, va mana Amerikada biz mana shu qattiq deb ishlatamiz. Bu yerda bitta International degan bir magazin bor, market, turklarni marketi, ya'ni o'shalardan mana shu idishdagi qattiqdan olib yeymiz. Buning ta'mi juda ham O'zbekiston qattig'iga ta'mi juda ham yaqin bo'lgani uchun aynan shu qattiqdan olib iste'mol qilamiz. Men 2 qoshiqlar taxminan katta qoshiq bilan 2 qoshiq shekilli chiqadi. 2 qoshiq to'la 2 qoshiq qattiq ishlatdim. Tavog'im kichkinalik qildi to'g'risi. Men to'ldirib yuboribman, bu tavog'im katta edi, bo'lmasa men ham to'lib qoldi. Shuning uchun aralashtirayotganimda qalampirim sal sachrab ketdi. Ziravorga men faqat qalampir va tuz ishlatdim. Keyin tavog'im kichkinalik qilganda katta tavoqqa solib, oson bo'lishi uchun katta tavoqqa solib aralashtirib oldim. Aralashtirib ustini ozgina bir 10 daqiqa yopib qo'yasizlar. 10 daqiqadan keyin albatta salat tayyor bo'ladi. Buning uchun uzoq vaqt marinovka shart emas. Men bu o'zini avvalgi kichkina tovoqchasiga qaytarib solib qo'ydim. Bas keyin salat idishga solib dasturxonga tortdim. Bu har kuni, deyarli har kuni iste'mol qilsa bo'ladigan juda ham yengil, ajoyib salat deb o'ylayman. Bunga o'xshash videom avval ham qilganman, 1 yillar oldinmi, ancha oldin video qilganman, lekin har doim ham video qilmayman. Ko'p qilaman bu salatni bolalarim bilan, o'zim ham juda ham yaxshi ko'raman va sizlarga ham tavsiya qilaman. O'zi bolalarga sabzini ham shunday to'g'rab tuzlab bersa yaxshi ko'rishadi. Karamni ham shunday to'g'rab tuzlab bersa yaxshi ko'radi. Biz shunchaki o'sha narsaga e'tibor qilmaymizda. Bolalar uchun eng vitaminga boy narsalar bu ular karam bilan sabzi. Shunga doim e'tibor qilishimiz kerak. Ular so'ragan vaqti sabzini shunchaki archib ham bersak ham bo'ladi. Bu tishlariga foyda, ko'z zreniyalariga foyda bo'ladi. Shuning uchun bolalar uchun vitaminli narsalarni doim e'tiborda saqlashni maslahat bergan bo'lardim. Mana salatimiz tayyor. Har kuni tayyorlasangiz ham bo'ladi. Tavsiya qilaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, e'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Xayr.